Ana endi tartibni o'rnatdi Rocky. Diqqat qiling do'stlar, o'yinning muhim lahzasi bo'lishi mumkin. Cristiano Ronaldo. Zarba! Oh, qanday gol! Uchish fantastika, qanday uchrashuv taqdim etishdi va mana qahramon dedim. Diqqat qiling, mana. Bu super zarba. Bu shunchaki super zarba, uni qaytarib bo'lmasdi. Ha, do'stlar. Xo'sh. Cristiano Ronaldo yana nimani isbotlashi kerak va kimga?